Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qumqo'rg'on Yangi yer bozorini juda ko'p obunachilarimiz so'radi. O'sha obunachilarimiz talabiga binoan bugun biz Qumqo'rg'on Yangi yer bozoridamiz. Kimda qanday e'lon bo'lsa, kommentariyada qadab qo'yilgan Telegram guruhimizga o'tib tekinga e'lon bersangiz bo'ladi. Bizlar Surxon Obzor kanali sizlarga yangilik ulashishdan charchamaymiz. Bu videoga bir dona layk bosib qo'ysalaringiz, bizlar jamiki bozorga borishga harakat qilib, O'zbekiston hududidagi barcha bozorlarga borib narxlarni yoritaveramiz. Faqat sizlardan qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rab qolamiz, xolos. Qani, unda videolarni boshladik. Aka, savdosi qanday bo'lyapti? Savdo bo'ladi. Gap yo'q. Mana shunday narxlarni yashirmayotgan odamga rahmat desak arziydi, chunki mol o'ziniki, birovdan qo'rqadigan joyi yo'q. To'g'rimi, aka? Albatta. Qayerda qo'zilari bular? Manzil. Yangi yerdiki. Yangi yerda qo'zilari. Bular декабрьский, ноябрьский, yanvarmi? Qaysi oy tug'ilgan? Yanvardiki. Yanvar. Urg'ochi, qo'chqor. Bu erkak, bu urg'ochi. Qancha so'radi xaridor? 33 ga 30 bo'lyapti. 33 ga 30. Gap yo'q. 30 sen. Bu 33 sen. 33. Endi qo'chqor ozgina qimmatroq bo'ladi-da. Albatta, erkakning hurmati bor-da. Shunday gap yo'q. 5-6 oylik qilib qo'yaman. Aka, taqalgan nechi dedingiz xaridorga qo'chqorchani? 3,5 baho qo'yyapmiz aka. Xo'p, kelishtirib berasiz, Endi a? u yog'ini so'rab olamiz. Gap yo'q. Mana ko'raveramiz. Bu yoqda qo'y bozorda. Albatta. Bozorda yarmi mana yoqda qora mollar qatori, sifatli mollar juda ham ko'p. Bu yoqda qo'y bozorlar qatoridan videolarni boshladik. Rahmat, aka. Hurmatli obunachilar, mana bu baquvvat MDF materialdan Surxondaryo viloyati Jarqon tumani Kakaydi qo'rg'ondan og'alarimiz, o'zimiz kanalimiz obunachilari chiroyli narxda bitkazib beryapti. Mana bunaqa ko'chma do'konlarda. Juda ham baquvvat material ekan, ustiga chiqib, urib, sindirib ham ko'rmoqchi bo'ldik, sinmadi baribir. Surxondaryo viloyati bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Xuddi mana shunaqa do'konlarni istasangiz ikkinchi tomoni ochiq variantini ham qilib beriladi. Hamyonbop narxlarda. Batafsil ma'lumotlar uchun video ostidagi raqamga qo'ng'iroq qilsalaringiz bo'ladi. Soq qo'y, a? Qo'zisi bilanmi? Yo'q. O'zimi? Yakka o'zi. Qancha so'radi xaridor? 45 deyapti. Gap Qancha yo'q. so'rayapti? Ko'rishlaringiz mumkin. Har xil so'rayapti. Soq. Tug'magan. Soq qo'y deyilyapti. Aytilishi qancha, aka, buni? Aytilish 45 bo'lsa beraman. 45, 4,5 millionda. Ha. 4,5 millionga qarab borsa, baraka deyilyapti. Ko'raverasizlar. Bobo, savdosi qancha bo'lib qoldi? To'xlimi, nima bu? Ha? Qo'chqorchada? 43 dedingizmi? 4 million 300. Bermadingizmi? Uzr. Nechilar bo'lsa bitadi, bobo? 45 bo'lsa. 45 lar bo'lsa baraka, mana ko'raverasiz. Qo'zili qo'y qancha bo'lib qoldi ya? Baraka bo'ldimikan? Qancha so'radi xaridor? 6,5 million. Qo'zisi kattagina ekan, a? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Va qo'zisi urg'ochi, gap yo'q. 6,5 million. Bermadingizmi? Aytilishi qancha? 7 mi? 8 mi? 7 million aytilishi. Haqiqatdan katta qo'y ekan, azizlar. Yaxshi narx. Yangi yer bozorida. Qancha bo'lyapti savdosi qo'zili qo'ylarni, akalar? 5,5 million. Qo'zisi bilanmi? Bu mallani bolasi malla, qorani bolasi qora. 5,5 millionga bitmagan bo'lsa, nechilarga bitar ekan, a? A, og'a. Yorilib gapirdingizmi xaridorga? Necha dedingiz? Oltilar baho qo'yilyapti, gap yo'q. Zo'r. Oltidan o'tib berasizda xayriga. Tepasiga chiqsa beraman. Gap yo'q, gap yo'q. Rahmat. Mana shunday narxlarni aytgan odamlarga rahmat. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'zilar qancha, necha bo'ldi? 57 ga berdim. 57 ga qo'zili qo'ydi. Bitmagan 57 ga, gap yo'q. Necha bo'lsa baraka? 58 mi, 59 mi? Ya 6 million qarab borsam. Oltilar bo'lsa qo'zisi qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochi. Qo'zisi urg'ochi deyilyapti, gap yo'q. Ko'raverasiz. Qo'chqorlar-da bular, ha, akalar. Ikkita qo'chqor juniga e'tibor berasizlar. Shaka chiqqanmi, yo'qmi? Shak, chori, panja. Ha, akalar, yoshi qanday? O'tgan yilgi qo'zi. Demak, qo'zi qo'chqorlarda. Bel uzun ekan. Buni xaridorlar qancha so'rayapti? Ha, akalar. 5,5 gacha. Qancha baho qo'ydilaringiz qo'zi qo'chqorda? 6ga qarab chiqsa baraka. Shundaymi? Mana azizlar, beli uzungina. Mana bunaqa qo'zi qo'chqorda. Ko'raverasizlar. Qo'zilar qancha bo'lib qoldi aka? Xaridor qancha so'radi? 3 million 200 dan so'rash. 32 dan. Bu o'tgan yil qo'zilarda, декабрьский. Ha, shunday. Erkak urg'ochi. Erkak ikkalasi. Erkak qo'zilar, gap yo'q. Necha bo'lsa barakada deb turibsiz, nechaga qarab chiqsa? Ozroq bor. Tepaga qarab sal chiqsa, Ha, ozroq. mana ko'raverasiz. Kelsa beramiz. Mana 3,5 dan baho qo'ydik. 3,5 dan baho qo'yilgan декабрьский qo'zilarga, декабрьский qo'zilarga. Ha. Ko'rishlaringiz mumkin. Qo'zilar qancha bo'lib qoldi aka? 7 aytilishimi? Xo'p, bozor qancha ko'tardi? O'zingiz ko'rinmaysiz aka, mayli. Menga qo'zining qo'yning narxi qiziqda. Bu odamlarga ham qiziq. Bilsin deng. Ha, odamlar bilsinda yangi yer bozorida qo'zilar qo'yiladi. Bozor necha ko'targanini aytavering. 58 ga bitmayapti. Ha? Mana ko'raverasizlar. Yangi yer chorva bozoridamiz azizlar. Surxon Abzor. Surxon Abzorda efir ketyapti. Surxon Abzor. Surxon Abzor. Aka qo'zilar qo'ymakan? Sizlardanmi? Shunday. Qo'zilar qo'ymakan? Sizlardanmi? Qancha bo'lyapti savdosi aka? Bunisi 5 million bo'lyapti. 5 million. Bermadingizmi? Ye, gap yo'q. Nechilardan bo'lsa bitadi aka? Qaysi bir aka? Mana shu 5 ga bermaganingizda. 5,5 bo'lsa beramiz. 5,5 bo'lsa baraka. Bu-chi katta qo'zilar. Arashan buni bolasi, Arashan. Mana. Yetibga chiqar, Arashan. Bularchi? Bularchi katta qo'y. 9 dan 100 bo'ldi aka mana bu ekan. Necha? 9 dan 100 mana. Yegiz bolasi bilan 9 million 100. O, gap yo'q. Pashta 10 millionda. Necha bo'lsa bitadi aka? 10 taga bo'lsa aka. 92larga ham bitmaymi? Yegiz bolasi bilan. Bolasi dekabrskimi deyman? Yo'q, dekabr emas, yarim. Yanvarska? Yanvarda tug'ilgan bolalar. Gap yo'q. Mana. Ko'raverasizlar. Qaysi baraka bo'ldi akalar? Aytaverasizlarmi? Qaysi baraka bo'ldi? Endi odamlarga narx qiziqda. Savdosi qanday bo'lyapti ekan bobo? Qancha so'radi? Aha. Qancha so'radi xaridor? 4 million 200 so'rayapmiz. 42 ga. Qo'chqorchada. Qo'zi qo'chqor, qora qo'chqor. Necha bo'lsa oling dedingiz xaridorga? 42 ga bitmagan bo'lsa. 4,5 deyapman. 4,5 aytilishi. Mana. Ko'raverasizlar. Gap yo'q. Savdolaringizni bersin. Og'a qo'zilar qo'yda qancha bo'lib qoldi? 7 million aytilishimi? Aytilishi 7 million. Egiz tug'ami yo toqami? O, gap yo'q mana. Bolalari qora qo'zilar ekan. Mana. Bozor nechagacha ko'tardi bugun? 6,5 gacha. 6,5 milliongacha bo'lib turibdi qo'zili qo'ylar. Mana ko'raverasizlar. Rahmat shunaqa narxni yashirmasdan aytgan odamlarga. Aka, katta sovliqmi nima bu? Qo'chqor. Qo'chqor. Qancha so'radi xaridor? 47 qilyapti. 47 ga bitmayapti. Yoshi qanday? Yoshi Shishakka chiqqanmi? Shishakka chiqqan, ha. Shishak. 47 ga bitmagan bo'lsa necha bo'lsa baraka aka? 5 dan oshadi. 5 dan oshsa baraka deyapti sotuvchi akamiz. Mana ko'raverasizlar. Bu yoqda yana bir qo'chqorni ko'rsatib o'tamiz. Savdosi qancha bo'lyapti ekan? 5,5 million. Shishakka chiqmaganmi deyman. Endi chiqadi, ha? Nechilar bo'lsa bitadi dedingiz? 56, 57. Qaysi kanal bu? Surxon Abzorda ko'raverasiz o'zingizda aka. Surxon Abzor. Boshqa bozorlarda ham yuramiz endi. Yangi yer bozori uchun layklarni bosamiz. Gap yo'q aka. Yangi yer bozorida narx qulay ekan. Men barcha obunachilarimizga tavsiya qilaman. Mana azizlar 5,5 milliondan chiqsa, mana bu qo'zi qo'chqorda baraka deyapti akalar. Gap yo'q. Qayerda? Bu yoqda video qildim-da boya. Hali ham savdosi bitmadi. Qo'zili qo'ylar, ha, qo'zili qo'ylar qancha bo'lyapti? 6,5 million. Taqami bolasi bitta. Qashqa qo'yda? Qashqar aytyapsizmi yo narkisimi? 6,5 ga bermadingizmi, aytilishimi? Aytilish. Bozor necha ko'tardi? Oltilarga bitmayapti qo'zili qo'y, mana ko'ryapsiz. O'rtacha 5 million, 5,5 milliondan boshlanadi qo'zili qo'ylar. Bular uchovi ham qo'chqormi? Qancha so'radi xaridor? 5 million. 5 dan. Bermadingizmi? Qo'zi qo'chqorda hammasi, ha? Aytilishi qancha? 6 milliondan baho qo'yilayapti. Mana ko'rsatamiz sizlar. Azizlar, mana yangi yer qo'rg'onidan mana akalarimizdan tushirib qo'yaveramiz, chunki kanalimizda musofirlar ko'pda. Ko'rsa, tanishlarini ko'rsa xursand bo'ladi, to'g'rimi? Mana yangi yer qo'rg'onidamiz hozirgi vaqtda. Katta ko'k qo'chqormikan bu? Shak chori panja. Qo'zi qo'chqor. Shakka chiqmagan hali. Kabi. Yem yeganda. Qancha so'radi xaridor? 68. Bermadingizmi? 68 ga berilmayapti azizlar. Haqiqatdan katta qo'chqor bu. Nechilar bo'lsa bitadi dedingiz? 7,5. 7,5 dan bo'lsa baraka. Yangi yer qo'chqormi bu? O'zlaringizdan, ha? Yangi yerdan. Gap yo'q. Azizlar, 11 million 200 ga ikkita qo'chqor bir joyda baraka bo'lganlaridan. Sotganga ham, olganga ham barakali bo'lsin deb qolamiz. Shu ikkita boylanganda, shu ikkovi ketdimi? 11 200. Shaka chiqqanmidi, yo'qmi? Yo'q. Qo'zi qo'chqorlar, gap yo'q. Mana yangi yer bozorida savdo avjida. Bu beshtasi nima bo'lar ekan? Sotilarmikan? Egasi boshqa? Mana. Ko'raverasizlar. Qo'zini qo'ylar sizlardanmi? Bu yoqdan qo'ridagi sizlardanmi? Egalari bormikan, ha? Ayta olasizlarmi? Qancha so'rayapti xaridor, og'a? Aa, egalari bormikan? Akalar, assalomu alaykum. Azizlar, qoramollarni obzor qilganman. Endi kommentariyaga yozib, qoramolni so'rashlaringiz shart emas. Qoramollarning videosi отдельно chiqadi Yangi yer bozorida. Assalomu alaykum. Qo'zili qo'ymikan bu? Ya yakka o'zimi? Qo'zili qo'y, narigi qo'zi bilanmi? Qancha so'rayapti xaridor? 6,5 million. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqorcha. Bolasi qo'chqorcha. Aytilishi qancha bo'ldi buni? 7,5 million. 7,5 million aytilish bahosi. Gap yo'q, mana ko'raverasizlar. Rahmat. Mana shundan narxni aytgan odamlarga rahmat desa arziydi. Bu baraka bo'ldimikan, ha? To'xlama. Surxon obzorda chiqadi, Surxon obzorda. Tushunasizmi? Akalar, egalari bormikan? Odamlarga narx qiziqda ayting buni. Sizdan emasmi? Ha, shu egasi yo'q deyishadi-da. Qo'zilar baraka bo'ldimikan, ha, akalar? Baraka bo'lmadimi hali? Bular dekabrskimi, noyabrskimi? Noyabrsk qo'zilar. Qancha so'radi xaridor? 37 dan bitmayapti. Gap yo'q. Mana ko'raverasizlar. Nechilardan bo'lsa bitadi aka? Qo'chqor urg'ochi. To'rlar bo'lsa baraka. Hammasi qo'chqor. Rahmat, mana shunday narxni aytgan odamlarga rahmat aytsak arziydi. Bu yoqda baraka bo'lganlardan. Akalar, qaysi baraka bo'ldi ekan, ha? Ha, mana bu baraka bo'ldi, qo'chqor. Qo'zili qo'yma. 5 million 300 mingga baraka bo'ldi. 53 ga. 53 ga. Gap yo'q, zo'r narx. Qo'zisi bilan, ha? Qo'zisi bilan, ha. Sotganga ham, olganga ham barakali bo'lsin deb qolamiz. Yangi yer qo'rg'onidamiz hozirgi vaqtda. Mana bularni 57 dan bo'lyapti. Bu ham qo'zili qo'yda. Ha, mana hozir qo'zini o'zini отдельно sotyapti. 57 ga bitmagan bo'lsa, sotuvchimi aka? Ha, men Nechidan bo'lsa bitadi? Men 58 bo'lsa beraman dedi. Izi ko'pmi qo'zili qo'ylar, faqat shumi? Shu, hozir пока shu. Nomer qoldirmaymiz, ha? Bir qoldirsangiz ham bo'ladi. Agar izi bo'lsa, bir ikkita qoldirsak bo'ladi. Bu bozorda sotilib ketsa, Xudo xohlasa, ha, sotilib ketsa bozorda keyin yana bezovta qilmasin deyman-da. Shunday, to'g'ri. Hozirga пока shu aka. Gap yo'q. Qayerda qo'ylari bular? Gagarin birinchilik. Gagari, Qumqo'rg'onda. Qumqo'rg'on, Gap yo'q, Gagarin rahmat. Mana, ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Surxon Obzor kanalida ko'raverasizlar qo'zilarni. Egalari bormikan? Egalari mana bobo. Assalomu alaykum. Bobo, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bobo sotyapti. Bular qaysi oygi qo'zilar, bobo? Bu yangi yildan keyin tug'ilgan qo'y. Yanvarda-da. Ha, yangi. Qancha so'radi xaridor? 28 so'rab turibdi. Ko'tara qildimi? Ha, ko'tara. 6 ta, 3, 7 ta ekan, ha? 7 ta. 7 ta qo'zi. Nechta bo'lsa bitadi, bobo? Bilmayman bobo. Tepaga ko'tarilsa, gap yo'q. Yolg'on Mana. qilib kerak emas. Ko'raveradi. Meni bozor ko'targani bo'ladi-da. Ha, shu. Savdongizni bersin. Rahmat. Mana. Rahmat. Echki uloqlardan so'raganlar uchun bu baraka bo'ldimikan, a? Og'a, sizdanmi? Bo'ldi baraka. Nechi ketgan bu? 16,5. Takami, sarkami? Gap yo'q. 16,5 ga. Taka mana kattaginaga o'xshaydi. Turunqani bir. O, mana. Ko'raverasizlar. Bozor eng qulay zo'r joy. Azizlar, mana men tavsiya qilaman, Yangi yer bozori boshqa bozorlarga nisbatan menga arzonga o'xshab tuyuldi. Mana shuncha mollar обзор qilyapmiz. Endi echki uloqlar qolyapti-da, bu yoqda qo'ylarni обзор qildik. Qani ko'ramiz. O, mana. Egalari bormikan, ha? Egalari shu hammasi egasi shunday. Olib. Blogermisiz, kimsiz? Qancha so'rayapti xarid? Endi chorva blogerimizda, bobo. Qorani qancha so'radi? Qaysini? Kattani. Takanimi? Aha. 3 million. Berilmadimi? Berilmadi. O, mana. So'rayvering. Buni taqalganini nech deysizlar? Narxi. Bozor ko'targanimi? Arzi bozor. Aha. Kichkinachi, uloqcha. Ularni bilmadik. Hozir YouTube'ga ketyaptimi? Surxon Obzorda efir ketyapti. Mana. Bu qora qancha bo'lib qoldi, aka? 19. 19. Bermadingizmi? Yo aytilishimi? Berilmadi. Berilmaganiga deb aytilyapti, azizlar. Nechta bo'lsa bitadi, aka? Takada bular? Bu taka, bir sirg'achi 18. Bunisi echki. Qisirmikan, bo'g'ozmi bu? Bu bo'g'oz deyilyapti. Qayerda echki uloqlari bular, takalari? Qorsaqli, Qumqo'rg'on tepasida, Suvombori tepasida, adashmasam. Gap yo'q. Savdosi qanday bo'lyapti ekan, a? Echkini, aka? Sizlardanmi? Qancha so'radi xaridor? Aytib qo'ymadi. 1,5 million aytilishi, ha? Aytilishi 1,5. Qancha so'radi xaridor? 14 lar bo'lsa baraka, gap yo'q, mana ko'raverasizlar. Bozordagi eng katta takalardan, echkilardan bittasi, ha? Taka, taka. Taka. Takami bu, aka? Taka, taka. Qanday bu? O'zini ham ko'rsatib. Narxi qanday bo'lyapti, aka? O'zingiz ko'rinasiz yo'qmi? Qancha so'radi xaridor? 3,5 so'rayapti. 3,5. Sarkami, takami? Taka. 3,5 million bitmadimi? Aka? 4 million aytilishi, gap yo'q. Akalar, qanchadan baraka bo'ldi? 35. 35 dan. Mana. To'plilar. Nimaga bozorning o'rtasida turibingiz ko'rinmay Ko'raverasiz. Mahkam ushlang, aka, gap yo'q mana. Baraka bo'lganlar. Sizdan qancha bo'ldi, bobo? 26 ga qo'za, dekabrskiy. Ko'raverasizlar. Shu akamni yaxshilab olib qo'ying, akam. Savdosi qanday bo'lyapti, og'a, uloqlari bilan? 24dan bo'ladi. 200 dollardan, 24 dan bitmayapti. 2 million 400 dan. Qancha chiqsa baraka dedingiz? Kelishamiz endi. Tepaga sal chiqsa, Ha, ko'ngillanib savdo bo'lsa kelishamiz. gap yo'q. Yoshgina echkilar ekanda. Ha, yosh bir tutamiz. Bolasi erkak urg'ochi. Bittasi urg'ochi, bittasi erkak. Bittasi urg'ochi, bittasi erkak ekan, gap yo'q. Rahmat, mana shunaqa narxni yashirmay aytdi odamlar. Egalari bormikan, ha? Bobo, sizdanmi? Yo'q aka, egasi yo'q, egasi ketdi. Ko'raverasizlar, bozordagi agar yolg'on gapirayotgan bo'lsa, egalari agar egasi yo'q deb endi o'zlari nima deydi? Yolg'oni uchun javobini beradi. Bu echki uloqlari bilan-da, Ya bitta ko'gi, narxi egiz bo'ladi. Yegiz bolasi. Mana ikkita 31 bo'lsa. 3 million 100. Bermadingizmi? Necha bo'lsa bitadi yegiz bolasi? 32 bo'lsa egiz bolasi bilan baraka. Mana 23. Gap yo'q, mana azizlar. Narxi ikkalasi egiz. O, mana. Aka, izi ko'pmi bularni? Faqat shular. 70 ta bor aka. 70 ta bor. Demak, qayerda echkilar? Surxonda. Raqam qoldirsak nima deysiz? Mendan echkilar so'raganlar ko'pda, uyingizdan borib, xudo xohlasa xaridorlar borib savdo qilishi mumkin. Surxon nechinchi bo'lim? Surxon birinchi bo'lim. Surxon birinchi bo'lim. Qumqo'rg'onga qaraydimi, Jarqo'rg'onga? Jarqo'rg'onga qaraydi. Raqamingiz 99 99 kodi bilan 99 992 992 96 90 96 90. 90, oxiri 90. O'sha raqamga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Bizda Surxon Obzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilsalaringiz kelishtirib, chiroyli narx qilib berishadi. 200 ming o'tib beradi. 200 ming, 200 ming yana xayriga o'tib berilar ekan. Qanday bo'lyapti, og'a? Egiz bolasi bilanmi? Ha, 3 million 600 ming bo'ladi. 3 million 600 ga uloqlari ham katta-katta ekan, gap yo'q. Mana echki. Bitmadimi? Necha baho qo'ydingiz, og'a? 4 million debdi. 4 million aytilishi jino olingan katta echki. Ham taka ular. Taka ekan uloqlari. Mana. Izi ko'pmi, faqat shumi echkilar? Qolgani sotilgan. Sizda savdo qanday, uloqcha? 1 million kam bo'ldi. 1 million Kam. kami bor. Takashami nima bu? Taka taka. Taka. Gap yo'q. Bozor necha ko'tardi? 890. 890. Bular qancha bo'lyapti, og'a? Taka. Qaysi Surxon Abzor, Surxon Abzor. Surxon Abzor. Aka, savdosi qancha bo'lyapti ekan, a? Ikkovi bo'lasimi? Yo'q, buni 750 dan so'rayapti. Uloqlarni. Xo'p, Bunisini 1 million 700 so'rayapti. 1 million 700 ga. Bu echkimi, takami? Taka, taka. Taka, a? Ha, o'tgan yilgi taka. 1 million 700 ga bitmagan bo'lsa nechida? 1 million 800 ming, 2 million. 1 million 800. 1 million 800 lar bo'lsa baraka deyapti akamiz. Gap yo'q, rahmat. Mana. Ha, bobo. Savdo qanday bo'lyapti? Charchamayapsizmi? Sog'liq qanday, bobo? Xudoga shukur, zo'r. Uloqlarni necha ko'tardi bugun bozor? Uloqlarni 900 dan ko'taryapman ikkovini. 900 dan. Bitmadimi? 900. Ikkovini 900 dan so'rayapman. Erkak urg'ochi nima? Urg'ochi, urg'ochi. Urg'ochi uloqlar. Qayerda uloqlari bular? Ular shu yerdiki. Yangi yer, a? Yangi yerdiki, yangi yerdiki mallar. Izi ko'pmi? Faqat shular qoldimi? Ular qoldi. Qolgan Odirda qolgan. Adirda. Nomer qoldirmaysizmi xaridorga? Yo'q. Faqat shular sotilsa bo'ldi. Savdongizni bersin, rahmat. Senga shu ham omad. Rahmat. Sog' bo'ling. Qaysini savdosi bo'lyapti, akalar? Yana bolama? Ulog'i bilan. Qancha so'radi xaridor? 2 million 150. Bermadingizmi? Zo'r narx bo'pti-ku, aka. Xaridorga yorilib gapirdingizmi? Necha dedingiz? 20 ga soldi. 50 million, 50 ming chiqsa baraka degansiz, ha? Mana ko'raverasiz. 2 million 200 lar bo'lsa baraka degan. Qashqa takami nima, aka? Qancha so'radi xaridor? 11 900. Qancha so'ragan? Ayt. 1 million 100 so'radi. 1 million 100 bitmadimi? Necha bo'lsa olim dedingiz? 100 dollarmi? Mana ko'raverasizlar. Uloqlardan so'raganlar uchun mana kichkinagina uloqlarni ko'rsatib o'tamiz. Qancha so'radi xaridor? 800 mingdan. Kattasinimi? 800 ga 850 ha? Bermadingizmi? Zo'r narx bo'pti-ku. Ya ko'taribsizmi tepaga? Aytilishi qancha? Aytilishi. Ya 1 million baho qo'ydingizmi? Qancha baho qo'ydingiz? Yo'q, shu pullarni bermadi. Aha, endi beramiz. Kelishiladi, ko'raverasiz. Mana azizlar, Yangi yer bozori. Mana. Savdo avjida. Hurmatli obunachilar, avtomashinangizga yoki traktor, yuk mashinangizga ballonlar izlayotgan bo'lsalaringiz, men sizlarga eng arzon, eng hamyonbop joy qisqacha aytib o'taman. Traktorlarga ham, oldi ballonlarga, ya'ni 28 larga tushadi. Yangi pachka ballonlar, qolaversa mana bu furalarga ham tushadigan ballonlar bor. Qolaversa mana bu yoqda Tikodan tortib to boyoqdan Tracker, inomarka mashinalargacha 21 razmerdagi ballonlargacha, diska ballonlargacha bu yoqda ham bir ko'rsatib o'ting. Diskalarni ham optim joydan olaverasiz. Manzilni aytib o'taman qisqacha azizlar. Surxondaryo viloyati Qiziriq Jahon bozori post mana Jahon bozori chorrahasiga yetmasdan bu tomonda Jarqo'rg'on Surxon postkayidan kelaverishda Avtoshina 200 do'konidan batafsil qo'ng'iroq qilib, ma'lumotlarni olib, narxlar haqida qiziqadiganlar bo'lsa, eng qizig'ini aytsam, eng qizig'i muddatli to'lovga har xil bo'ladi. Mana ko'raverasizlar. Diska, ballon hammasi komplekt bor.